Assalomu alaykum, sportsmenlar. Bu mana удар ni, прямой удар larni мощный qiladi. Xohlasanglar, mana боковой urasizlar. Четкий qilib ishlayverasizlar. Bu кувалда ni qulaylik tomoni shu, aylanib ketmaydi. Ha, прикол dan ham ishlaysizlar mana. Ha. Bundan ham mana yerda turadigan varianti ham bor balonimiz. Bundan ham yasab beraveramiz xohlasanglar. Bu 1 million so'm. Bu кувалда si bilan 2 million. Qaranglar endi. Кувалда dan keyin обязательно yer keladi, bo'shatamiz. Mana. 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 Чувствую. Обращаться qilaverasizlar.